Bu ko'rib turganinglar gipsokarton ishlab chiqarish jarayoni, azizlar. Videoga like bosib qo'yinglar, sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Menimcha, bunaqasini ko'rmagansizlar. Bir dona gipsokarton meni ko'taradimi, yo'qmi? Hali chiqib ko'rganim yo'q. Endi sinab ko'ramiz. Bismillah. Qo'y. Sakrasam bo'larmikin? Yo'q, bu потолочный, eng qizig'i. Egiluvchanlikka bitta e'tibor beringlar. Egiluvchan gipsokartonlar ustalarimiz yaxshi tushunishadi. Bitta bukamiz. Bu потолочный, ya'ni devordiki emas. Qoyil, qoyil. Gap yo'q lekin. Xullas, biz Jarqo'rg'onga yetib kelganmiz, Surxondaryoga, ya'ni Surxondaryodagi eng katta gipsokarton zavod. Sutkasiga 6000 dan ortiq ishlab chiqarar ekan. Xohlasangiz потолочный, xohlasangiz suvga chidamlisi, xohlasangiz mana shunaqangi devordiki ham bor. Devordiki nisbatan elastikligi qattiqroq bo'ladi. Потолочный si yaxshiroq egiladigan bo'ladi. Xullas, narxlari, zavod narxi bir donasi 35 ming so'mdan, xohlasangiz dilerdagidan olsangiz bo'ladi, xohlasangiz olib sotishga ham beradi. Telefon raqamlarini pastga qoldiramiz. Va bundan tashqari gips ishlab chiqaradigan zavodlari ham bor. Kuniga 200 tonnadan ortiq gips ishlab chiqarilar ekan. Qaranglar, 3 ta ёмкость bor. Ya'ni пеноблок uchun, шпаклёвка uchun va rotman uchun alohida alohida ishlab chiqarib berishar ekan. Azizlar, yangi texnologiya, yaqindagina bu zavod qurib bitkazilgan. Gips bo'yicha ham murojaat qilsanglar bo'ladi. Butun, masalan, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatlar bo'ylab ham gipslar доставка qilib beradi. 1 kilosini hozirgi kundagi narxi zavodda 400 so'mdan sotilyapti.